Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni kuzatib boruvchi muxlislar. Videomizni sarlavhasida ko'rib turganlaringdek, kuni kecha 68 yoshli akamiz farzandli bo'lishdi. Buni ko'rgan har qanday yigitni boshiga shunday fikr kelishi mumkin. O'zi aslida erkak kishi necha yoshgacha farzandli bo'la olaman deb o'ylaydi. Agar siz ham Xudo bergan umrni oxirgacha jinsiy quvvatimni saqlab qolaman desangiz, videoni oxirgacha ko'ring. Juda ko'pchilik 45-50 yoshga kirgandan keyin men farzand ko'ra olmayman deb o'ylashadi yoki bunga ayolni homilador qilishga, tug'dirishga jinsiy quvvatim yetmaydi deb o'ylashadi. Bu 100% xato. Kuni kecha o'zimizning akamiz ham 50 yoshda nabiralari bo'lib turib, o'g'il farzand ko'rdilar. Yana ko'pchilik o'ylaydiki, bugungi kunga kelib erkaklar 60 voy, 70 voylarni tug'dira olishmaydi deb o'ylashadi. Aslida bu juda ham katta xato. Mana ko'rib turganlaringdek, bugun ham erkaklarimiz shu yoshlarda tug'dirishyapti. O'zi 50, 60, 70, 80 yoshlarda ham jinsiy quvvatni saqlab qolish uchun nima qilish kerak deyiladi. Bu juda ham yo'li oddiy, oson. Birinchidan 40 ga kirgan zahotingiz urolog, andrologga borib ko'rikdan o'tishingiz kerak. Sababi 30 yoshdan keyin, 3-dekadadan keyin keladi, yildan yilga testosteron 2% ga pastlab boradi. Eng sezilarli yoshi bu 40 yosh. Shuning uchun butun dunyo tibbiyotini tavsiyalariga amal qilgan holatda kelish kerak, ko'rik tekshiruvdan o'tish kerak. Organizm qarib qolmasdan 40 yoshlardan o'sha moyakni ishlash faoliyatini tiklab turuvchi, ta'minlab turuvchi davo choralarini olib borib turish kerak. Har 6 oy, 1 yilda sizni hech narsa bezovta qilsa qilmasa kelib ko'rik tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Bu shart. Ikkinchidan, o'sha eskilarga qarasak ham 60, 70, 80 voylarda tug'dirgan erkaklar juda ham baquvvat bo'lishgan, sigaret chekishmagan, nos chekishmagan, takaxonalarning yoniga yaqinlashmagan. Takiyani nimaligini kommentda bilganlar yozib ketinglar. Yana kundalik ovqatlanish ratsioniga e'tibor berishlaring kerak. Eshitmagan bo'lsalaring, boshqalarga ham tarqatishlaring uchun maqola aytib beraman. 40 yoshinggacha qo'y qo'zi yegin, 40 yoshingdan keyin qo'y qo'zini yeganini yegin degan ota-bobolarimizning maqoli bor. Shundan kelib chiqib aytamizki, ovqat ratsionimizda minerallarga tabiiy ravishda boy mahsulotlarni iste'mol qilishimiz kerak bo'ladi. Yuqorida sanab o'tganlarim o'zi albatta yetarli bo'lmaydi. Buni yoniga albatta sportni qo'shish kerak. Buning uchun oldingi videolarim orasida erkakning organizmiga zarar beradigan mahsulotlar va 4S formulasini haqidagi videolarda qo'yganman. Bu topib ko'ring, albatta siz uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman. Va oxirgi tavsiyam, har qanday yoshda 2 haftada 5 marta jinsiy aloqa qilishni unutmang. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan urolog, androlog Zarifjon Murodov.